Faberlikda ishlaydigan opa singillarim, sizga zo'r yangilik aytmoqchiman. Qishda 50% скидка bergandi, bahoriy esa 70% chegirma berdi kompaniyamiz. Ya'ni bu kuponlarimiz oddiy kuponlar emas, qizlarjonlar. Sizda yangi katalogdan chegirmalar joyi ochiladi, ya'ni chegirmalar joyida Purtujur atirimizni 180 000 so'mga olishingiz mumkin bo'ladi, maza qilib xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari, u yoqda shunaqa katta скидка lar bo'ladi, hamma mahsulotlarimiz, xohlagan mahsulotimizni 70% chegirmada olishingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari, qizlarjonlar, kompaniyada ishlashning imkoniyatini qaranglar. Kompaniyamizga a'zo bo'lmoqchi bo'lgan qizlar ham bemalol yozinglar. Shunaqa chegirmalarda olishlarni, sovg'alar olishlar, bonuslar olishlarni ham sizlarga o'rgataman. Hozir bundoq qarab, "Voy, man bu odamdan ham mana shu atirni 300 000 so'mga oluvdim", deb turishingiz mumkin. Shu atirni 300 000ga olib, yoniga yana bitta atir sovg'aga olishingiz mumkin. Qanaqa qilib deyapsizmi? Manga direktdan yoki Telegramdan yozing, o'rgataman. Undan tashqari, siz atrofingizdagi insonlarni taklif qilishingiz mumkin. Taklif qilganingizga sizga kompaniya daromad, pul, oylik to'lab beradi. Hammasini o'rganmoqchimisiz? Manga murojaat qiling.